Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limiga har kuni ko'plab fuqarolar murojaat qilib kelishadi. Transport vositasini davlat ro'yxatidan o'tkazish, haydovchilik guvohnomalarini olish va yangilash. Qo'yingki, transport vositasi bilan bog'liq barcha harakatlar shu bo'limda amalga oshiriladi. Siz ko'rib turgan mana bu xonada avvallari haydovchilik guvohnomalarini almashtirish ishlari amalga oshirilgan. Bu yerga murojaat qilib kelgan fuqarolarning ayrimlari xona ichida o'z navbatlarini kutsa, ayrimlari tashqarida qolishgan. Albatta, bu holatga rahbarlar e'tiborsiz qarashmadi. Fuqarolarni qiynayotgan muammolar o'rganildi. Ularning murojaatlari tinglandi. Fuqarolarga qulaylik yaratish maqsadida amaliy ishlar olib borildi. Haydovchilik guvohnomalarini almashtirish, ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limi binosidagi umumiy zalga ko'chirildi. Albatta, haydovchilik guvohnomalarini yangi namunadagisiga almashtirish uchun ko'plab fuqarolar murojaat qilayotganligi sababli navbatlar hosil bo'lmoqda. Bundan kelib chiqqan holda bo'limdagi sharoit ham shunga moslashtirildi. Endilikda fuqarolarga xizmat ko'rsatish ishlari issiq, yorug', kutish joylari yaratilgan holda ochiq, oshkora usulda amalga oshirilmoqda. Shaffoflik holati ishlash tizimiga o'tdik. Bunda nima? Bunda hozir biz ochiq oydin mana keng zalda fuqarolarni to'g'ridan to'g'ri qabul qilamiz va shu yerda o'zida haydovchilik guvohnomasini yo'qotganlar va almashtirishga kelganlarni to'g'ri o'zi bilan bevosita muloqot qilib, bevosita shu yerda o'zida mana suratga olish ishlarini amalga oshiryapmiz. Fuqarolarga mana qulaylik yaratish maqsadida mana stol-stullar bilan ta'minlangan o'tirish joylari, dam olish joylari va bevosita mana targ'ibot ishlarini olib borish maqsadida monitorlarimiz o'rnatilgan. Hammasi shaffof holatda olib borilyapti. Albatta, qayergadir yumush bilan borsangiz u yerda yetarli sharoit bo'lmasa, dilingiz xira bo'ladi. Ayniqsa, ozmi ko'pmi yumushingiz bitishini kutishga to'g'ri kelsa. Ammo endilikda ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limiga murojaat qilganlarda bunday holat bo'lmaydi. Mana biz haydovchilik guvohnomamizni almashtirgan kelgandik. Qanday mana ochiq oydin shaffof almashtirilyapti, ochiq bilan hamma sharoitlar yetarli. Biz bundan xursandmiz, xodimlarga kattakon rahmat aytamiz. Nafaqat haydovchilik guvohnomalarini almashtirish ishlari, balki transport vositasini ro'yxatdan o'tkazish uchun bo'limga kelgan fuqarolarga ham qulay sharoit yaratish, ochiq va oshkora usulda xizmat ko'rsatish maqsadida barcha to'siqlar olib tashlandi. Endilikda xodimlar fuqarolar bilan bevosita to'g'ridan to'g'ri muloqot qilib, ularga sifatli va tezkor xizmat ko'rsatishadi.